Inson hayotining eng muhim jihatlaridan biri bu sog'lig'iga g'amxo'rlik qilishdir. Chet eldan qaytgach, inson o'z sog'lig'i va oilasi salomatligi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oladi. Buning uchun siz sog'lig'ingiz holati haqida bilishingiz zarur. Har bir fuqaro OIVga testdan o'tishi, mutaxassis ko'rigida muntazam bo'lish orqali o'z burchini bajaradi. OIV testlari anonim tarzda o'tkaziladi. Bu esa shaxsning konfidensialligini saqlashga imkon beradi. Haqiqatni bilishdan qo'rqmang. Aksincha, mutaxassisga o'z vaqtida murojaat qilish va davolanish to'liq hayot sari asosiy qadam ekanligini tushunish muhimdir. OIV bu hayotning tugashi emas, balki qabul qilinishi kerak bo'lgan holat. Mutaxassis maslahati, bepul maxsus davolanish va unga rioya qilish, faol va baxtli hayot kechirish, shu jumladan sog'lom bola tug'ish imkonini beradi. Salomatlikka e'tibor berish baxt va farovonlik garovidir. Mutaxassislarga o'z vaqtida murojaat qiling va OIVga testdan o'ting. Sog'lig'ingiz o'z qo'lingizda. Oila, farzandlar, sport, ish hammasi o'z o'rnida davom etishi mumkin. OIV va AIDS masalalari yuzasidan maslahat yoki mavzuga oid qiziqtirgan savollaringizga javob olishda quyida ko'rsatilgan ishonch raqamiga murojaat etishingiz mumkin. Konsultatsiya anonim tarzda taqdim etiladi.